Haj marosimi yaqinlashmoqda. Bu musulmonlarning eng katta va muqaddas marosimi hisoblanadi. Insonlar butun umr pul yig'ib, bir bor hajga borishni orzu qilishadi. Mening onam ham shu qatorda. Oilada 3 o'g'il bor. Birinchi bor hajga borganlarda 3 o'g'ilga haj xarajatlarini teng taqsimlagan edilar. Ikkinchi safar ham shunday bo'ldi. Lekin so'nggi paytlarda oiladagi iqtisodiy muammolar tufayli onamizga o'sha miqdordagi pulni berishga qurbimiz yetmaydi. Vaziyatning yechimi qanday bo'lishi kerak? Bu savol ham o'ziga yarasha muhim hisoblanadi. Chunki mana shu hajga borish ma'nosida uni iqtisodiy tarafi haqida kishilarimizda tushuncha yetishmasligi sababli ko'pincha o'zimizga o'zimiz og'ir bir holatni chiqarib olamiz. Avval har bir mu'min, har bir musulmon yaxshi, aniq va puxta o'rganib olish kerakki, haj hammaga farz bo'lmaydi. Haj o'zi, oilasi va boshqa sarf-xarajatlaridan ortib qolgan pulga sohib bo'lgan kishigagina farz bo'ladi. Butun umr pul yig'ib hajga boraman deb boshqa yog'larni qisish islomda yo'q. Yoki o'zini yashab turgan uyini sotibmi, minib turgan markabini sotibmi, yoki kimlardandir qarz olibmi, ya xayri sadaqa olibmi, yoki mana bu holatdagi o'xshab boshqalardan pul to'plabmi, borish farz ham emas, qarz ham emas. Hajga borishga mablag'i yo'q odam, iqtisodiy jihatdan imkoni yo'q odamga haj hech qachon farz bo'lmaydi. Mana shu holatni yaxshi tushunishimiz kerak. Alloh taolo hajni imkoni bor, moli dunyosi ko'p odamlarga farz qilgan. Imkoni yo'q, hajga borishga mablag'i yo'q kishilarga esa haj farz bo'lmaydi. Bemalol yuraversalar, ular hech qanday gunohkorlikka giriftor bo'lmaydilar. Mana bu savolda kelayotgan misolda 3 o'g'il pul to'plab onalarini hajga yuboribdilar. Juda yaxshi. Onaxon borib haj ibodatini ado etib, o'zlarini, demak, farz ibodatlarini joyiga qo'yibdilar. Ikkinchi bor yana borilibdi. Endi hozir gap 3-chi bor borish haqida ketmoqda. Demak, bir marta farzni ado etgandan keyin qolgani ziyoda bir amal bo'ladi. Ziyoda amalga bunchalik ravishda iqtisod qiynalsa, o'g'illarning imkoni yo'q bo'lsa, yana ularni majburlash albatta insofdan emas. Farz haj ado etilgandan keyin, yana bir bor borib kelgandan keyin, 3-chi daf'asida ham, demak, o'g'illarni iqtisodiy jihatdan qiynalib qolgan kishilarni majburlash bu mutlaqo noto'g'ri narsa hisoblanadi. Haj odamlarni hajga bordi deyishlari uchun yoki necha marta borganligini maqtashi uchun joriy qilingan ibodat emas. Balki haj avvalgi aytganimizdek puli moli ko'p, sog'lig'i yaxshi, ayol kishi bo'lsa mahrami bor kishilarni, demak, farz uchun borishi umrida bir marta farz bo'lishi lozim olobud, buni hamma kitoblarda, demak, tayinlab qo'yilgan. Demak, bu savol berayotgan birodarlarimizga, onaxonlariga tushuntirish kerak bo'ladi. Odob bilan, onajon, bizni imkonimiz bo'lganda qildik. Mana farz ibodatingizni qilib keldingiz. Bir marta nafil hajga ham borib keldingiz. Endi hozir qo'limiz bir oz qisqa bo'lib turibdi. Borishingiz shart emas ekan. Borishingiz u, demak, farzligi tugabdi. Shuning uchun bizga bir imkon bersangiz degan ma'noda uzrlarini aytsa, onaxon ham bu uzrni tushunsalar, ana shu narsaga, demak, yaxshi bir insof bilan qarasalar, o'g'illarini qiynamasalar, nihoyatda yaxshi bo'lar edi.